Baxtiyor 10 oyligida beshikda yonib ketgan. Bir yig'ladi, chop kirdi. Uning ota-onasi o'zini ayblaydi. Bizar sababchi. Aslida nima bo'lgan edi? Faqat hu-hu ovoz chiqardi, boshqa hech qanaqa nima chiqmas. Jarrohlik amaliyotlari bolaning yuzi tiklanishiga yordam beradimi? Barchasi haqida bugun. Xayrli oqshomda. Barcha-barchaga xayrli oqshom. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Hayotda turli xil vaziyatlar bo'ladi va mana shunday holatlarda oilaviy munosabatlar yanada mustahkamlanishi mumkin yoki aksincha. Ko'pincha yoshlar faqat baxtli yashash uchun oila qurishadi-da aslida shunaqa deb o'ylashadi. Lekin oilani mustahkamlaydigan holat bu qiyinchiliklar va mana shu qiyinchiliklardan er-xotin yukki baravar bo'yniga olib yonma-yon turib hal qilishsa va shu qiyin vaziyatlarda bir-birini qo'llab-quvvatlashsa, unda bu oila yana ham mustahkam bo'ladi. Ya'ni qaysidir ma'noda sinovlarning yaxshi tomoni ham bor. Haligi boshga tushganda sinov paytida bilinadi-ku kim qanaqa ekanligi. Ana o'sha sinov davrida er-xotin bir-biriga agar chin yurakdan yelkadosh bo'lsa, chin yurakdan bir-birini sevsa, shu oilaning muqaddasligini saqlab qolish niyati bo'lsa, bu oila uzoq yillar birga baxtli hayot kechiradi. Lekin hamma ham bardosh bera olmaydi. Hamma ham bardosh bera olmaydi. Masalan, bizning markazimizga juda ko'p murojaatchilarni ko'ryapmiz. Arzimagan narsalarning orqasidan oilalari buzilib ketyapti. Keling, e'tiborimizni monitorga qaratsak va dastlabki lavhamizni tomosha qilsak. Bugungi hikoyamiz qahramonlari Samarqanddan. Oila boshining boshiga bolalikdan sinovlar tushgan. Ota-onasining turmushiga dars ketganida Samandar uchun katta hayot boshlangan. Ota-onamiz urushib qolgandan keyin bizlar bo'lib yugardi. Ikkitamiz mana boshqa tomonga bachchalarimizga, bizlar ikkitamiz boshqa tomonga ketdik. Otamam shu o'zimiz yaqinda turadi, mana bu 2 ta 3 ta uy narxda o'zini oilasi, o'zini bola-chaqasi. Yenamda ham xuddi shunday 2 ta bolasi bor boshqa. Endi Toshkentga ishga bordim, Teplitsaga. Namanganlik bolalar bilan ishladim, norimdan. Keyin mehmondorchilikka bordim yaqa. Borib shu keyin buni uchratib qoldim. O'zim shu Namangandan, Norin tumanida tug'ilganman. Oilada 4 ta farzandmiz. 3 ta qiz, 1 o'g'il. Eng kenja farzand o'zimman. Ikkinchi opcham Begovatga turmushga chiqqan. Shu yerda men ham ishlagan ekanman. Xo'jayinim ham ishlashga borgan. Keyin bular pomidor terishga keldi. Bizlar hamma boshda bir yerda ishlardik-da hammamiz. Shu yerda tanishib qolganmiz. 3 yil, 4 yil sevishganmiz. Endi shu haligi bo'lgan ekanda, taqdir bo'lgan ekan. Uygacha borgan, inasiga borganman. Shu Samarqand shahriga turmushga chiqqanman. Hozirda 3 ta farzandim bor. 2 ta o'g'il, 1 qiz. Sevgi muhabbat asosida qurilgan oilalar ham sinovdan muvaffaqiyatli o'tmaydi. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, ajralishlarning sababini ko'rib chiqishgan paytda sevishib turmush qurganlarning ichida ko'proqligi aniqlangan. Chunki to'ydan oldin bular bir-birini faqat yaxshi holatda ko'rishadi, lekin to'ydan keyin kundalik yumushlar, tashvishlar boshlanadi. Yumushlar, tashvishlar va bu narsalar xuddi kamchilikdek ko'rinishi boshlaydi. Aslida bu kamchilik emas. Aslida biz agar biror bir insonni yaxshi ko'rsak, chin muhabbat bo'lsa, biz u odamni yaxshi tomonini ham, yomon tomonini ham, har qanaqa kasal holatida ham biz uni qabul qilib, unga dalda bo'la oladigan darajada tayyor bo'lishimiz kerak. Mana bu yerda bu yigitimiz haqiqatan ham bu qizni sevib olganlarini va har qanaqa qiyin vaziyatda ham o'sha qizni, o'sha turmush o'rtoqlarini yonida suyanchiq bo'lib turishlarini va qolishlarini ko'rsatayaptilar-da. Bu ota-onalariga ham mana men tanladim, shu ayol bilan qolaman degandek bizani munosabatimiz mustahkam degandek xuddi isbotlagandek bo'layaptilar-da bu vaziyatlarda. O'z vaqtida afsuski o'zlarida mana shunday oilaviy muhit bo'lmagan. Ha, uyda ota-ona kaligi mehrini ko'rishmagan. Ular ham xohlashgan, ota-onasi bor, o'rtoqlarini, biz ham oilamizda otamiz bo'lsa, onamiz bo'lsa, o'shaning uchun imkoniyat darajasi o'zlarini oilalarini chiroyli qilgilari kelgan. Har qanday vaziyatda ham u bilan birga yashashga ahd qilgan ekanliklari gaplardan ko'rinib turibdi. Keling, suhbatimiz davomida yana e'tiborimizni monitorga qaratsak. Qish vaqti, mavsumi, yomg'ir edi. Uyda hech nimadan bexabar, xo'jayinlarimiz ishga chiqib ketdi. Hamma aka-uka birgalikda. Ikkala o'sinim qoldik, men bu xonada, u narigi xonada. Shu kuni 6-dekabr edi, men ishga ketdim shu kuni. Sovuq edi, men asosiy o'tin kesardim, boyna benzopilada. 4-5 so'm bo'lardi. Ukam ikkovimiz aytdik, bitta o'tin bor ekan dedi. Bir borib kelay aka dedi. Men shu payt benzinga chiqib ketdim, aklayin deb. O'sha kuni uyni isitish uchun mo'ljallangan pechkadan cho'x sachraydi. Xonada beshikka belangan chaqaloq.
Baxtiyor bor edi. Shu bolacham shu xonadonda mana shu uyda kuygan, men mana bu yerda kir chaqaganman. Meni ham xuddi shu bilan baravar qizcham bor, 6 oylik edi unda, u 10 oylik edi Baxtiyor. Bir yig'ladi, chop kirdim, beshik yonayotgan edi. Endi qishdi kuni issiqroq yoqsin deb. Beshik pechkaga yaqin bo'ldi. Yaqin bo'lganda chop sochdim. Shu yerdan keyin baqirdim, ovsinim chop chiqdi. Men o'z bolam bilan o'tirganman, hech nimadan bilmaganman, keyin bir vaqt chaqirdi, yugurib chiqdim. Chiqqanimda o'sha hovlida eshik ochilgan edi, uyga qarang dedi. Men hech narsadan xabarim yo'q edi. Kirsam tutun shu alanga. Keyin ishtimani eslolmayman. Lekin baqirganimda odam yiqqanimda bilaman. Boshqa ishtimani bilmayman. Qushdan ketib shu mazala qochib qoldi, davlinasi bor. Shuni o'zim kirib, qo'limdan kelgancha o'chirib, yordam berib, shu olib chiqa olmadim. Qo'shnimiz chiqib, keyin olib chiqdi, og'ir edi. Beshikni o'zi bilan. Bolaning ahvoli Nafas ololmasdi, qiyin, qotib qolgandi, og'izlar uyulib, ko'zlar yumilgan, faqat hu-hu ovoz chiqardi, boshqa hech qanaqa nima chiqmasdi, ko'rmasdi, ochilmasdi ko'zi. Shu yongan xonasiga biz yetib keldik, o'g'lim yaxshi damas chaqirib, poliklinikaga olib bordik. U yoqqa ishga kin telefon qildi, shunda bilmayman nima qilganini, shaqa hamma narsani tayyorlab, yetib kelguncha yo'lda meni mindirib oldi. Baxtsiz hodisa tufayli kuyish jarohatidan keyingi mana shu bosh qismining 3-chi AB darajasi kuyishdan keyin reanimatsiya bo'limiga olib kelingan edi. Kelganda bolani biz mana shu palataga olib kirib, mana shu karvatga yotqizib, davo muolajalarini boshladik. Baribir bola bormi, bizlar baribir sababchimizda e'tiborsizlik, men mashinani avaylab o'tirardim. O'sha paytda Baxtiyorni qabul qilib olgan shifokor suhbatimizga qo'shildilar. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Tanasining necha foizi kuygan edi? Tanasini 8-9 foizi kuygan edi. Yuzi, bosh qismi to'liq, o'sha bo'yin qismi chuqur darajada kuygan. Beshikda o'rab qo'yilgan sababli qolgan qismi kuymagan edi. Va nafas yo'llarida ham kuyish bo'lgan uchun o'sha bolachada nafas yetishmovchilik belgilari ham bor edi. Unga birinchi yordam ko'rsatib, namlangan kislorod berishga o'tkizdik. 3-4 kun ichida bolacha doimiy kislorodda yotdi. U shok holatidan chiqardik o'sha vaqt ichida. 10-11 kunlarga borib turib, ancha holati yaxshilangandan keyin o'sha maxsus kuyish kasalliklarini davolash bo'limiga o'tkazgan edik. Bularni boshiga tushgan musibat hech bir insonga tushmasin. Lekin og'ir bo'lsa ham aytaman. Bolani beshikka baylab, shu pechkaning oldiga qo'yib-qo'yib befarq qarasa, albatta ona farzandiga bo'lgan e'tiborini hech vaqt, hech qachon esdan chiqarmaslik kerak. Bola ham agar xotirjam uxlagan bo'lsa, demak, haligi xotirjam bu tinchku deb ona beshikka belab, bemorga mushimni qilsam bo'ladi degan fikr xayollardan o'tgan bo'lganda. Ayniqsa mana kunlar sovishi bilan afsuski bu kabi holatlar sodir bo'lmoqda va keling shu o'rinda navbatdagi mehmonimizni taklif etsak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Marhamat. Kuz-qish mavsumida bolalar bilan bog'liq bo'lgan yong'inlar soni ortadi. Agarda o'sha baxtsiz holatlar yong'inlarga to'xtaladigan bo'lsak, Toshkent shahrining 2019 yil 10 oy mobaynida 1165 ta yong'in sodir bo'lgan. Ushbu yong'inlarda insonlarni halok bo'lish holatlari, ya'niki 18 nafar tashkil etadi hamda 30 nafar fuqaro turli xildagi tan jarohat olishgan. 116 ta yong'inlarimiz bolalarni nazoratsiz yoki bolalarimizni o'sha sho'xligi oqibatida sodir bo'lgan. Toshkent shahrining Bektemir tumanida 8-oktyabr kuni bir ko'ngilsiz hodisa bo'lganki, kichkinagina farzandimiz uyda ota-onasi bo'lgan, otasi televizor ko'rib dam olayotgan paytda, oyisi esa bonkalarni yopish jarayonida olovni yoqqanlar. Olovni yoqqandan keyin go'rt nazoratsiz qolgan. 2015 yilda tug'ilgan farzandlari go'rt olib o'ynab-o'ynab qo'yxonalari somonga go'rt otganlar. Ona o'zi bilan ovora, ota o'zi bilan ovora. Yong'in natijasida o'sha farzandlari yuqori darajadagi tan jarohat olish holatlari bilan shifoxonaga yetkazilgan. Shifokorlar tomonidan birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatish natijasida ham o'sha farzandimizni asrab qolish imkoni bo'lmadi. Bunday vaziyatda ota-ona qanday holatga tushganligini tasavvur eting. Ana bu dahshat.
juda katta sinov. Bunaqa sinov xudo ko'rsatmasin, bu juda kuchli sinov. Chunki hozir ularni ichlarida aybdorlik hissi juda kuchli. Bu holat har qaysi insonni boshida bo'lishi mumkin. Hech kim bundan kafolatlanmagan. Hech kim himoyalanmagan. Gapirish oson, bunaqa bo'ldi, bunaqa bo'ldi, lekin shu sinov bor ekan-da. Albatta hushyor bo'lish kerak odam, lekin baribir ayrim paytda men hushyor bo'lsangiz ham qanaqadir musibatlarga to'qnash kelib qolishingiz mumkin. Shuning uchun bunaqa paytda turmush o'rtog'i qarindoshlari, yaqinlari qo'llab-quvvatlashlari juda muhim. Er-xotin bir-biriga suyanchiq bo'lishi alohida ahamiyatga ega. Siz aytgandek bir-biriga suyanchiq bo'lishsa, bir-biriga dalda bo'lishsa, bu og'ir sinovlarni o'tishligi sal yengilroq bo'ladi ularning o'zlari uchun. Agar er yoki xotin bir tomonga qarab ketib qoldi, boshqa tomonga qarab ketsa, ularning hali nima toshlarni otishadigan ham ko'payib qoladi-da mana shu o'rtaga sovuqchilik tushadi. Bunaqa paytda ayblash osonda, uzr gapingiz bo'ldim, ayblash osonda. Ko'pchilik odamni qo'lidan faqat ayblash keladi-da. O'sha paytda yordam berish kerak. Hikoyamiz markazda bo'lgan mana shu juftlik bir-birini yaxshi tushunganligi, bir-biriga ishonganligi, qolaversa o'rtada mehr-muhabbat kuchli bo'lganligi uchun ham oila saqlanib qolgan. Dalda bo'lishgan va vaziyatni boricha qabul qilib, uni yengib o'tishga harakat qilishgan ularning yaqinlari shunday fikrlarni aytishdi. Keling tinglasak. Ancha vaqt komada yotdi, o'ziga kelguncha jonboyda turdi. Undan kuchli deb havas bansasiga yubordi. Ahvoli qiyin edi, ovqatlana olmasdi. Faqat yig'lardi. Shu ayasini shu metin bardoshi bilan shunchalik sabr qildi. Uylarini sotdi, fasilkasini sotdi. Qancha mablag' bo'lsa, o'zlari nosidan davolatayapti bolasini. Mana qo'ni-qo'shnilarimiz bilan yaxshi muomalasi, erini ham, o'zini ham muomalalari yaxshi, oilasi yaxshi, ichmaydi, chakmaydi. Xudoni bergan sinovga chidayapti. Mana shu bolasi uchun nima bo'lsa qilayapti qo'lidan kelgan ma'nolarni. Mana moddiy taraflama ham, boyoq ana taraflama ham hammasiga shu bardosh qilib o'tiribdi shu ayol xo'jayini. Boshidan ko'p og'ir kunlar o'tdi. Shu pulga muhtoj bo'lgan, endi yashashga joylari bo'lmay qolgan vaqtida endi o'zimni uyimga borib yuringlar degan vaqtim ham bormagan, endi ijarada turdi bu yerlarda. Shu xo'jayinim ko'p yordam berdi. Kamsitmadi, yo kuydirding demadi. Faqat xo'jayim sabr qil derdilar. Otasi juda mehribon, ayniqsa men ko'p guvoh bo'lganman. Ko'pchilik ota-onalar tashlab qo'yadi, lekin hech tashlab nima qilmagan emas. Hamisha vaqt qarab nima qilib yurgan. Xo'jayimni bir oy ko'rmasa tura olmaydi. Shu farzand 2 oyga o'tib ketsa, bolacham kasal bo'lib qoladi. Ovqat yemay qo'yadi, gapirmay qo'yadi, yotadi faqat. Bular bir-birini aybdor deb bilishmagan va faqatgina er-xotin farzandni kelgusi sog'lig'i to'g'risida barcha mol-mulkidan kechib bo'lsa ham harakat qilishgan. Shu atrofda muhit ham yaxshi bo'lganligidan dalolat beryapti. Qarindosh urug'lari, qo'ni-qo'shnilari. Hamkasbimiz yaqinlari bilan suhbatlashar ekan, ahamiyatli jihati hech qachon nolishmagan. O'sha shifoxonaga kelgan paytda ham er-xotinni muomalasini ko'rib havas qildim, chunki bir-biriga baqirish yo'q, erikib turib, sen shunday qilding, sen bunday qilding degan gap bo'lgan yo'q, ortiqcha so'z bo'lgan yo'q. Mana vaziyatni agar boricha qabul qilsak, o'zimiz niyatimizni agar yaxshi qiladigan bo'lsak, o'z-o'zidan vaziyat ham ijobiy tomonga o'zgara boshlaydi. To'g'rimi? Mana psixologiyada ham bu bor narsa. Mana bioenergetika bo'yicha, masalan, bu oddiy tilda ham gapirsak bo'ladi, odamning ichki holati yomon bo'lsa, yomon vaziyatlarni tortamiz o'zimizga. Kimdir qo'ng'iroq qilib asabimizga tegadi, yoki kimdir avtobusda oyog'imizni bosishi mumkin, kimdir yana va hokazo. Va butun dunyo ko'zimizga yomondek. Hamma bizga dushmandek ko'rinadi, bizga qarshidek bo'ladi, chunki ichki holatimiz yomon. Agar ichki holatimiz yaxshi bo'lsa, kutilmagan joylardan xursandchiliklar chiqadi va hokazo. Biz ichki holatimiz qanaqa bo'lsa, o'shunaqa vaziyatni tortamiz. Mana bejiz aytishmaydi, niyatni yaxshi qil deb. To'g'rimi? Mana bularni o'zimizning qadriyatlarimizda ham. Ana o'sha narsa eng asosiysi. Chunki yaxshi niyatni ongli ravishda qilamiz, ong ostimizga bu borib o'tiradi va bizani hayotimizdagi bo'layotgan vaziyatlarni o'sha ong ostimiz boshqaradi.
farzandlarini tezda oyoqqa turib ketishlariga yana bitta sabab ota-onasi o'sha ichki bag'ri kengligi sezilayapti-da. Mana adalari ham gapiryaptilar, bir noshukurlik, bir o'ti tushkun holatni ko'rmayapman-da. Alamzadalik ham yo'q. O'zlarini bosib olganlar-da, shundoq bosib olganlar-da, bo'lgan vaziyatni boricha qabul qilib, oldinga qarab ketyaptilar-da, xuddi shunda ayollar ham. Shu narsa ham bolaga dalda bo'layapti, kuch-quvvat bo'layapti va bola tiklanyapti. Chunki u mehrni his qiladi, sezadi. Keling, e'tiborimizni yana monitorga qaratsak. Xo'jayinim shu bolacham kuymasdan oldin Qozog'istonda ishlardi. O'zi stroykada ishlaydi, usta katta, uy soladi, quruvchi. Telefon orqali boyagi boshlig'i ko'rib qolgan. O'zi rus odam. O'zlari ko'rib qoldi. Men o'zi ko'rsatmay yurardim, harakat qilaman da yashab ketar deb, to'bisim ishlasam deb. Bosh betida shu farzandim bo'lgan rasmi, kimni farzandi degan, shu men farzandim degan, nima qilgan degan, kuygan deb aytgan. Nima uchun shu vaqtgacha aytmading? Qancha bo'ldi kuyganiga degan. Ha, 3 yoshdan o'tdi degan. Xo'p, ke degan, men qo'limdan kelgancha yordam beraman. Shu Hindistonga olib boraman degan. Shu 2017-yil Hindistonga borishimizga yordam berdi. 3 marta borib keldik Hindistonga. Hindistonda 10 soat operatsiyaga kirgan, shu burnini qo'ydirganda. Shundan keyin chiqib ham o'zi yig'lamang deydi. Yaxshi bo'lib ketaman deydi. Bolacham faqat yuzi kuygan xolos. O'zi deyarli yaxshi, qandaydir sabrli, lekin shu bolacham dalda beradi o'zi. Navbatdagi jarrohlik amaliyoti Koreyada o'tkazilgan. Saxovatpesha insonlar, oqibatli yurtdoshlarimizning qo'llab-quvvatlashi Rahmonovlar oilasiga umid baxsh etdi. Operatsiyadan oldin qo'rqyapsizmi? Yo'q, qo'rqmayapsizmi? Yo'q. Yo'q, ay, malades, qo'rqmaysiz ekan, malades. Katta bo'lsam doktor bo'laman. Men katta bo'lsam doktor bo'laman deydi. Bunday qilib odamlar davolayman deydi. Shu doktor kiyimni kiyib, shu professor bilan tushgan rasmlari bor. Ayni paytda yana bir jarrohlik amaliyotiga hozirlik ko'rilmoqda va uning natijasini baxtsorning ota-onasi kutyapti. Keling, ularni taklif etsak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Marhamat. Adashimning ahvoli qanday? Yaxshi, Allohga shukr. Hozir uyda ta'lim olyapti. Hozir uyda. Qaysi fanlarga qiziqadi? Ingliz tili, rus tili fanlariga qiziqadi. O'zlashtirishi yaxshi. Yaxshi, yaxshi ramas. Hamma tomonlama yaxshi. Al maktab yoshiga kelmagan 6.5 yosh. 6.5 yosh. O'zini qiziqishi bor-da. Katta farzandlaringizga qiziqib ham, ha, mashg'ulotlarni erta boshlab yuborgan. Opasi, akasi maktabga boradi. Ha, nechinchi sinfga boradi katta farzandingiz? Eng kattasi 6 sinf. Keyingisi 4 sinf. Aqli jihatdan rivojlanishi, fiziologik jihatdan rivojlanishi hech qaysi boladan ortda emas. Hattoki aqli rivojlanish oldinroq ham, chunki o'sha juda ham tez o'zlashtirib olib qo'yadi har xil narsalarni. Masalan, Koreyaga borib turib, bir oy, ikki oyda olam kelgan bo'lsa, o'sha koreys tillaridagi so'zlarni ham biladi, hattoki non, suv, choy, nima kerak bo'lsa talab qilib olaladi ham koreys tilida ham. Shu darajada o'sha aqliy jihatdan rivojlanishi yaxshi, orqada qolmagan umuman. Gapiratda shu so'raydi. Koreys chalab shu anyonasiyo desa, u nima degani deb so'ragan. Chetga yursak ko'proq so'raydi. Bolani o'zini qiziqishi bor-da, o'qishga shunga hamma narsa olib berganmiz. Nima kerak bo'lsa olib berib, hali qilamiz. Sharoit yaratib berildi. Yaratilgan. Lavhada hozir aytib o'tdi, shifokor bo'lish niyati ekan. Niyatdan qaytmadimi? Boshqa kasb tanlamadim hali. Chunki bolalarda o'zgaruvchan bo'ladi. Endi soldat ko'rsa, soldat ham bo'laman deb qoladi. Men aytmay, doktor bo'laman deb harakat qildim. Orzuga ayb yo'q. Inshaalloh sog'salat bo'lar. Yana bir jarrohlik amaliyotiga tayyorgarlik ko'ryapsiz. Bahorda. Xitoyda Koreyaga borishimiz kerak. Samarqand hokimimiz yordam beryapti. Bu ham muhim bosqichi. Ha, davolanishni. Eng muhim bosqichlardan. O'sha farzand jamiyatga qo'shilishi uchun juda ko'p amaliyot o'tkazish kerak bo'ladi hali. Lekin mutaxassislarning prognozi yaxshi. Yaxshi, prognozi yaxshi. Tiklasa bo'ladigan joylar bular hammasi. Jarrohlik amaliyoti muvaffaqiyatli o'tganidan so'ng yangi xonadonga ham ko'chib o'tasiz. Xohlasa. Ayni paytda qurilish ishlari ketyapti. Qurilyapti. Keling, e'tiborimizni monitorga qaratsak. Bugungi kunda Jonbay tumanimizda 170 mingga yaqin aholi yashaydi. Shu jumladan mana Rahmonov Paxtiyorda xonadonida oila boshi Rahmonov
Samandar akamiz demak o'sha Qozog'iston ishlab topgan puli bilan o'zining farzandini davolatishlarga sarflayotganligi ma'lum bo'ldi. Jonboy hokimi o'zimiz mahallamiz hammasi yordam beryapti. Mana shu yerdan berildi. 6 sotik joy g'ishlar kelishni boshladi. Hammasiga rahmat. Hamma kim yordam berayotgan bo'lsa bizlarga. Shu hashar yo'li bilan demak qurilmoqda. Bu yerda albatta mahallaning ham o'rni bor. Bu yerdagi o'sha qurilish ish jarayonini mahalla shu yerda xalq, qishloq xalqi bajarmoqda. Little sister. Little sister. Sister. 1 2 3 Ikkinchi masalasi chetda davolanib kelinishi yuzasidan viloyat hokimi o'z zimmasiga olgan. Operatsiyasiga 70 ming dollar deyapti shu Koreyaga borish uchun. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi, yordam beryapti hammasi, yaxshi rahmat. Rejalar ko'p demak. Ha, shunday. O'tirib qolganimiz yo'q. Shu odamlar qilib beray ekan deb qarab qolgan joyimiz yo'q-da, hammasiga harakat qilib endi xudo xohlasa. Men hozir bularni ko'rib, bir-birlari bilan shunaqa sabrli, bardoshli, bir-birlarini tushunadigan, shunaqa bir haligi chiroyli oilani ko'rib turibman. Xudo xohlasa kelajaklar juda ham chiroyli bo'ladi. Bu sinovlar hammasi ortda qoldi. Eng muhimi og'ir paytlarimiz ortda qoldi-ku. Mana bolamiz sog'. Yuqorida men ta'kidlab o'tilganidek, yaxshi niyat qiladigan bo'lsa, vaziyat ham ijobiy tomonga o'zgaradi va o'z vaqtida siz ham niyatni yaxshi qilganligingiz uchun bugun baxtiyor mana shunday salomatligida ijobiy o'zgarishlar bor qolaversa, yaqin orada o'g'lingiz barchamizni hayratga solishiga ishonamiz o'zining bilimi, qobiliyati bilan va studiyamizga barchasi muvaffaqiyatli o'tgandan so'ng taklif etamiz. Rahmat. Sizga bugungi ishtirokingiz uchun, suhbatingiz uchun rahmat. Oqshomingiz xayrli bo'lsin.